xo'shtort to'r o'lchavga dirijol qilish to'ri to'rt o'lchavga drijol qilayotganimizda to'i to'rt to'rtta chorak nota ya'ni matematik hisobda ya'ni chorak notalar har bittasi bir ega malan o'sha olinadigan bo'lsak bir ega sana deb olingan bo'lsa to'rtta chorakda demak to'rtta bir i ikki uc, i uch i to'rt ya'ni matematik e, o'lchovda bu bir i ikki uc, i uch i to'rt işte yani. i sanasda ruschasi bilanda раз и два и три и четыре ega demak har bitta chorak nota demak ikkita sanogate yani bir ham i ikki i uch i to'rt i demak mana shu dirijorlik mana shu o'lchovga dirijorlik sxemasini hozir biz muayyan darajada ko'rib chiqamiz qarang qo'llarimiz demak to'rtta o'lchovga drijorlik qilayotganda qo'llarimiz demak xuddio oldingi dirijorlik holatlaridagidek qo'l ko'tariladi ikkita qo'l ikkita qo'l ko'tarilgandan keyintp qo'limiz tepaga ya'ni dirijonlikdan nafas olish degan narsa bor chunki qo'shiq ijrochiligi uchun dirijo qilinadi xor dirjonligida ya'ni xor jamoasi qo'man shu tayyorlanish ofta qo'l tepaga ko'tariladi tepaga ko'tarilayotganda panjalar pastga egilgan holatda bo'ladi pastga egilgan holatda bo'ladi erkin holatda bo'ladi qo'llarimiz kuch bilan demak mana bunday turib yoki <laughs> mana bunday yoki <laughs> bo'lmasa hisqilgan holatda yoki bo'lmasa mana bunday to'g'ri holatda emas qo'lni o'zini shunday tepaga ko'tarib tashlab qo'ysangiz erkin oldida qo'ysangiz qo'l o'zi barmoqlar egilgan holatda bo'ladi demak pastga tushganimiz sari demak xuddi havo qarshiligiga uchragan yengil narsadek aa yo pa qog'oz yoki boshqa narsadak bu demak panjani endi teskari <laughs> tomonga ya'ni tepa tomonga qarab joylashadi demak tepaga borganda qo'l pastga egiladi pastga tushgan paytda esa barmoqlar demak pastga tepaga tepaga egilgan holatda bo'ladi demak to'g'ri to'g'ri o'lchovda dijolikda xuddi pastga chap tomonga o'ng tomonga va joyiga bir pastga ikki chapga uch o'ng tomonga va tepaga boradi ya'ni dirijonlikni harakatni boshlanish nuqtasi mana shu tepa xuddi peshonamizga qo'limiz taxminan shu peshonamizga to'g'ri keladigan holatda bo'ladigan bo'lsa demak endi o o'sha nuqtadan drijorlik <laughs> yana ovoz ya'ni qo'shiq ijrosi boshlanadi demak qo'shiq ijrosi boshlanishi bilan mana shu o'lchovda dirijorlik qilish unga dirijorlik <laughs> qilish dirijorni <laughs> harakati shunday bo'ladi demak pastga bir sal o'ng tomonga qarab i aa bir i chaptoo tashqari tomonga oldimaydi ichkari tomong qaray ikki i tushunarlimi demak boshidan boshlaymiz bir chap tomonga o'ng tomonga tashqari tomonga qarab sal qo'limiz ko'tariladi ya'ni sxemasini гдето mana shu belimizdan te peshonamizgacha bo'ladigan oraliqna biz me'yoriy bir o'lchov deydigan bo'lsak ega qo'l ko'tariladi shuni yarimcha yarmigacha bo'lgan masofa ko'tarladi bir i bir i mana shu holatda ham qo'llarni boagi elastikligi ya'ni e, e, pastga yuqoriga tomon egiluvchanligi demak sezilishi kerak bir i yana ichkariga qarab yana botiq qo'limiz botiqroq holatda bo'ladi to'g'ri emas demak ikki i ko'rdingizmi endi qo'llarimiz bir biriga yaqinlashdi bir i ikki i lekin qo'l bir biriga tegib ketmasligi kerak qo'llari bir birimizga yaqinlashgan holatda ikki demak tashqariga yana qo'limiz botiqroq holatda uch i yana uch i yan joyga barand to'rti demak o'sha narsani endi biz birgalikda takrorlaymiz Like, bir i ikki i uch i to'rt i bir i ikki i uch i to'rt i bir i ikki i bir i ikki i uch i to'rt i drujon qilayotganimizda juda ehtiyot bo'lishimiz kerak yana dirjonlikda masalan deylik hajm deymizmi diapazon deymizmi o'sha qo'llarni masalan deylik harakatlanish hajmi harakatlanish hajmi bu dirjonlikda deb aytiladi mana o'sha demak hajmga e'tibor qil qo'limiz pastga tushib ketmasligi kerak peshonamizdan tepaga chiqib ketmasligi kerak yoki qo'llarimiz yonga ochilib ketmasligi kerak ichkariga haddan tashqari qo'llarni ustiga bir biriga bormaslik kerak ya'ni normal mabu dirijorlik holatida ko'rsatilayotgandak mana to'rtinhi o'lchovga demak demak qo'llar bir e, e demak e, e, bir i ikki i uch i to'rt i dirijorlik sxemalarda mana ko'rsatib qo'yyapti qo'llarni mana shudi sxemalari qandaydir bir geometrik to'g'ri chiziqlardan iborat emas ya'ni qandaydirman xuddi masalan mana ikkibir sal ozginagina chapga tomonga boradida 2 i bir i ikki i mana uch i bir i ikki i bar i ikki i bar i ikki to'rt to'rt o'lchovida faqat ichkari tomonga harakatlanish bu yerda yangi o'ziga xos qolgan o'lchovlarda masalan uch to'rt o'lchovida bo'ladigan bo'lsa ol bar i tepaga ko'tariladi xuddi ikki i ikki o'lchovida o'ng tomonga va chap tomonga bar i ikki i uchi to'u to'rtda esa mana shu ikkinchi dola ichkari tomonga boradi bir i endi mana bu qo'l ko'tarilish paytida salgina demak o'ng tomonga qarab yana ko'tarilish to'g'ri vertikal chiziq o'ng tomonga qarab qo'l ko'tariladi ikki i uch i to'rt i to'i to'r o'lchovda esa bir i ichkariga tomonga boradikk 3 e 4 to'rt i uch i to'rti bu 3 to'rt o'lchovida bo'lgan singari shunday bo'ladi endi bir e ikki e uch i bu yerda bitta qo'shiladi ichkari tomonga bir i ikkii ichkariga uch e ta, to'rt e bir e ikki i iki... uch i to'rt i bir i ikkii uch i to'rt i bir i ikki uch i to'rt i shu narsani bir necha marta takrorlaymiz takrorlaayotgan paytlarimizda qo'llarimiz erkin holatda bo'lishi kerak hech bir ataida zo'rig'ish bo'lishi kerak emas demak qo'llar uh, demak egiluvchanligi demak tepaga borganda barmoqlarni pastga tomonga qarab turishi va pastga tushgan paytda esa barmoqlarni tepaga tomon turishi mana shu ilarga d bunarsa sezilishi kerak i ikki uch i to'rta lekin bu yerda g'ayri odatiy harakat sezilmasligi ba'zilar drqi manaqa bunaqa ya'ni bu sun'iy qilingan narsa bo'ladi demak hozirgi hmm. to'rtto'r o'lchovga dirjoli qilishimiz mana shu tarzda bo'ladi hmm.